Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan oilamiz uchun tez tayyorlaydigan qiyma kabob retseptini ko'rsataman. Ko'pchilik chorva yog'idan foydalanadi. U tez eriydi, lekin organizm uchun og'irroq. Chunki unda to'yingan yog' kislotalari ko'p. Bu esa jigar, yurak qon tizimiga salbiy ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun men molning shapoq qismini tanlayman. U sog'lomroq, mushak bilan bog'langan qismdan olinadi. U tabiiy harakatda bo'lgani sababli yengilroq. Go'shtni alohida to'g'rab tayyorlaymiz. Bu muhim bosqich. Faqat tuz qachin sepamiz. Go'shtning tabiiy ta'mini ochish uchun. Ko'p ziravor bu bosqichda keraksiz. Aksincha, go'shtning o'z lazzatini bosib qo'yadi. Shu tarzda go'shtlarni aralashtirib, alohida misorovkadan bir marta chiqarib muzlatamiz. Shunda go'sht dam olib shirasi ichida saqlanadi. Pishganda esa yanada yumshoq chiqadi. Shapoq yog'i asli qiymamizga shiradorlik beradi. Shashlik yumshoq, tabiiy yog' bilan pishirilgan restoran darajasida. Muzlagan qiymani yana 2 marta misorovkadan o'tkazamiz. Shunda u yanada mayin, bir xil tuzilishga ega bo'ladi. So'ng mayda to'g'ralgan piyozni qo'shamiz. Bu qiymaga tabiiy namlik, o'sha klassik kabob hidini beradi. Piyoz go'shtni yumshatadi, ammo me'yorda bo'lishi shart. Ko'p solinsa kabob parchalanadi. Bu qiyma kabobning eng katta plusi tabiiy yog', shapoq qismi bilan shirador va sog'lom chiqadi. Go'shtning o'zi ishlaydi. Har bir bo'lakda tabiiy ta'mni his qilasiz.